Nijod xala yo'li ochilmagan buloqqa o'xshaydi. Unga biroz mehr va e'tibor qaratilsa bas, bir kuni ulkan buloqqa aylanadi. Assalomu alaykum, yaxshilar, tomosha qilayotganingiz Zo'r TV telekanali hamda Indigo ko'rsatuvi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Assalomu alaykum bizni teleekran qarshisidan tomosha qilayotgan jajji bolajonlar. Demak, bugun Indigo ko'rsatuvining 3-soni sizning qarshingizda. Azizlar, xonimlar va janoblar, biz bilan hayratlar osmoniga parvoz qilishga shaymisiz? Unda juda ham yaxshi. Bizdan nigohingizni uzmang. Ma'rufxo'ja, bugungi ko'rsatuvimizda 7-ta ishtirokchi o'z iqtidorlari bilan ishtirok etishadi. Keling, undan oldin esa hayot a'zolari bilan tanishib olamiz. Qarshingizda Nizomiy nomidagi Toshkent Davlat Pedagogika Universiteti maktabgacha ta'lim metodikasi kafedrasi mudiri Nilufar Yunusova. Ajoyib san'atkor, el ardog'idagi ajoyib xonanda Tolibjon Isroilov, gulduros qarsaklaringiz bo'lsin. Karate bo'yicha Osiyo o'yinlari sovrindori va albatta iste'dodli sportchi. Bugungi kunda xalqaro maydonlarda yurtimiz sharafini munosib himoya qilib kelayotgan Shahboz Axatov diqqatimiz markazida. Luiza, bilamiz, bugun hakamlarimiz o'zgacha bir hayajon bilan ishtirokchilarimizni chiqishlarini kutishyapti. Keling, ulardan biroz fikr so'raymiz. Aynan hakamlar kursida bugun ilk marotaba ishtirok etayotgan ajoyib suxandon Tolibjon Isroilov. Marhamat, fikrlaringiz. Avvalo assalomu alaykum. Taklif etganingizdan xursandman. Mahoratlilar, qobiliyatlilar osmondan tushib qolmasa ekanda atrofimizda bo'ladi. Faqat ularning mahoratini yuzaga chiqarish uchun maydon kerak bo'ladi. O'ylaymanki, Indigo ko'rsatuvi xuddi shunday maydon, shunday imkoniyat va bugun nomi ham chiroyli. Shu yanglishmasam 80-yillar, 90-yillardan keyin shu yer makon bo'ldi Indigolarga. Va bizni zaminimizda ham mana shunday qobiliyatli, o'ta mahoratli farzandlarimiz borligidan faxrlanib, bugun birinchi marotaba o'zim ham ular bilan birgalikda sinovdan o'taman degan maqsaddaman. Hayajon bilan kutyapmiz. Bizdan malakali hakamlar bilan hozir biroz ma'lumot olib, maslahatlashib, qanday tanlaymiz, nima asosida desam, biz boshlayveramiz, siz davom ettirasiz deyishdi, ko'ramiz endi. Lekin ko'rsatuvimizni boshida ta'kidlab o'tmoqchimiz, aynan bugun 7-ta ishtirokchini orasidan bittagina ishtirokchi tanlanib olinadi. Shuning uchun sizlarga albatta sabr, kuch, matonat tilaymiz. Mas'uliyat, diqqat. Albatta. 7 raqami juda xosiyatli, ajoyib raqam. O'ylaymanki, 7-tadan bittasi bo'ladi, aniq va muqarrar. Topamiz, aniqlaymiz. Bunda bizga tomoshabinlarimiz ham yordam beradi. Qarsaklar, tashakkur izhor etamiz va biz birinchi ishtirokchimizni ulkan hayajonlar og'ushida sahnamizga chorlaymiz. Demak, qarshi oling, Samarqanddan tashrif buyurgan, o'ziga xos iste'dod sohibi Alrizo, diqqatimiz markazida. Monitorga yuzlanamiz va biz yordamchi boshlovchimiz Shohruxdan iltimos qilamiz, to'laqonli ma'lumotga ega bo'lamiz. Marhamat. Indigo'da birinchi ishtirokchi Samarqandli Alrizo. Alrizo, ismingizni ma'nosi nima? Bilmayman. Mayli, bilmasangiz keyingi safar bilib oling. Men bilgim keluvdi, shu chiroyli ism ekan. Xo'p, bugun nima ko'rsatasiz? Doira, nog'ora, o'zbekcha nog'ora. Hammasini tavlak. Hammasini cho'raman. Unda ajoyib kuy ishtar ekanmizdi. Marhamat. Va biz mana shunday ma'lumotlardan so'ng ishtirokchimizni sahnamizda qarshi olamiz. Alrizo, marhamat. Alrizo, assalom, xush kelibsiz. Kayfiyatlar qanday? Yaxshi. Birinchi bo'lib sahnaga chiqish doimo hayajon baxshi deyotgan. Hayajonlanmayapsizmi? Umuman, mana shunday zarbli cholg'u asboblarini chalishni kim o'rgatgan? O'zim o'rganganman. Yolg'on gapirmayapsizmi? Hech kim o'rgatmaganmi? Oyingiz, dadangiz? Yo'q, o'zim o'rganganman. Hozir bizga o'sha nog'ora, doira, mana shu kabi cholg'u asboblarini chalib, ajoyib kuyni taqdim etar ekansiz. Umuman bu kuylarni o'sha ijtimoiy tarmoqlar yoki internetdanmi yoki telefon orqali eshitganmisiz yoki o'zingiz yaratganmisiz? O'zim. O'zingiz yaratgansiz. Aynan o'zingiz tug'ilib o'sgan shahar haqida biroz gaplashamiz. Samarqanddan tashrif buyurgansiz. U yerda ne buyuk zotlar, allomalar yetishib chiqqan. Shu o'rinda o'sha san'at bobida ham tengsiz insonlar aynan mana shu yerda kamol topgan. Shunday emasmi? Kimlarni bilasiz o'sha mashhur insonlardan?
Hayajonlanyapsizmi? Bu yoki bilmaysizmi? Ali Rizo hozir hayajonlanmoqda. Qo'llaridan bilsa bo'ladi. Baroqlarini o'ynatib turibdilar. Hayajonlanmang. Eng asosiysi sizga omad tilaymiz. Va shu o'rinda birozgina qisqa tanaffusni amalga oshiramiz va biz studiyamizda ajoyib muhitni yaratib olishimiz kerak. Qarsaklar azizlar. Juda ham ajoyib, juda ham zavqli. To'g'risini aytsam, menga mana shunday kuylar yoqadi. Nimagadir ishtirokchimiz ayni choq mana shu zarpli cholg'u asboblaridan doiradan boshladi. Albatta. Ali Rizo o'zim o'rganganman deydi, lekin bunga ishonmayman. Ofarin, to'g'risini aytsam, menga kuylar yoqdi. To'g'ri, bir ikkita joylarda o'sha usullarda adashish bor. Lekin 5 yoshlik boladan bundan ortig'ini kutish mumkinmi? Ali Rizo, bitta savol bilan yuzlanmoqchiman. Sizga sahna ortidan kimdir o'rgatib turganini ko'rib qoldim. Siz esa bizga men o'zim o'rganganman, o'zim bilaman dedingiz. Dadangizmi ular? Dadangiz o'rgatganlarmi? Yoki ustozingiz bormi? Ustozim. Ustozingiz bor ekan, nega bizni aldadingiz? Ali Rizo, avvalgi dasturlarimizda o'sha ishtirok etish xohishini bildirgandingiz, lekin bir qancha davlat tadbirlarida ishtirok etayotganligingiz va bizning ko'rsatuvimizga kela olmasligingizni ham aytib o'tgandingiz. Menimcha ko'plab davlat tadbirlarida ishtirok etasiz, to'g'rimi? Aynan qanday tadbirlarda ishtirok etgansiz, qatnashgansiz? Zarashan doirachilarda sizda ishtirok etgansiz, shundaymi? To'g'rimi? Yutuqlarga ham erishganmisiz? Ali Rizo, medallaringiz bormi qandaydir? Bor. Bormi? Keling, aynan siz haqingizda hakamlarimiz qanday fikrdalar? Biz quloq tutamiz. Marhamat. O'g'lim, bu aldamadisizlar-da, hurmatli boshlovchi akajonisi, opajonisi. Sizlar noto'g'ri savol berdinglar. Ustozing tog'aymi deb savol berishingiz kerak edi. Sizlar kim o'rgatadi deb o'zi dedi. Keyin bu o'zing o'rganasam yolg'on emasmi deganda nima deding? Dedingmi? Degani nima degani? Yo'q degani. Hammasini biladi bu yigit. Qarsanglar bo'lish kerak. Mana dovulni ham, nog'orani ham chiroyli qilib chaldi Nilfarxon. Hayratlanib o'tirdik. Ofarin. Usta ko'rgan shogird biladi nima qilish kerakligini. Qolaversa imkoniyat topib chalgan nog'orasini kurs qilib o'tirib olib, uchinchisini yana improvizatsiya qilib chalishlari bu demak o'sha katta Zarafshondek ansamblda dastada ishtirok etganligini bildiradi. O'zi ham qobiliyatli bola ekanligini isboti. O'ylaymizki, kelajagi porloq musiqada o'z o'rnini topadi. Perkus sohasini yetuk ijrochisi bo'ladi. Yana bitta qarsak bo'lish kerak bu joyda. Tashakkurlarimizni. Nilfar opa, marhamat. Menda bitta savol, Ali Rizo, musiqa maktabiga qatnashasizmi, borasizmi? Nechin sinf? Andi. O'zini yo'li bo'lish kerak deydi ijodkorda. Men aytmoqchimanki, shu agar musiqa maktabiga borayotgan bo'lsangiz, shuni davom etib, professional muzikant bo'lib yetib chiqsangiz, bu mamlakatimizga ham, kelajakda o'zingizga ham shuncha instrumentlar o'ynab
bilish 5 yoshda bu qoyil. Menimcha boshlanishiga yomon emas. Shunday emasmi? Albatta kelajakda Alirizo barcha medallarni qo'lga kiritadi, bunga shubhamiz yo'q. Bitta savolim bor. Alirizo, necha yoshdan qiziqishni boshlagansan shu anaqa chalishlarni o'rgangansan? 3. 3 yosh. 3 yosh. Молодец, gap yo'q. 5 yoshda o'ziga bunaqa chalish menimcha qobiliyat, gap yo'q. Ota-onasiga rahmat. Biz esa tashakkur izhor etamiz o'sha ekspertlarimizga ham, ishtirokchimizga ham. Albatta, bizni tomosha qilib o'tirgan do'stlaringiz, o'sha ukalaringizga fikrlaringiz qanday? Qanday tavsiyalar bera olasiz? Yoki tilaklaringiz? Marhamat. Menga og'zam musiqaga qatnasin. Qo'sh qilib aytinglar, qo'sh qilib. Rahmat. Azizlar, nigohingizni bizdan uzmang va monitorga yuzlaning. Bizda ikkinchi ishtirokchi kim? Bu savolga javob topamiz. Indigo davom etmoqda. Biz noyob iqtidorlarni qidiryapmiz. Marhamat, o'zingizni tanishtirsangiz. Assalomu alaykum. Mening otim Mirabos Mirkamol. 10 yoshim 12da, 145-chi maktabda ta'lim olaman. Mening noyob iqtidorim kubik rubiklarni yasash. Insonda qanaqa qobiliyat kerak bo'ladi? Logikani ishlatish kerak, matematika yaxshi bo'lish kerak, мелкая моторика bo'lish kerak, keyin qo'llan tezligi yaxshi bo'lish kerak. Bu qobiliyatni ichkarida sinovdan o'tkazamiz. Sinovdan o'tkazsak bo'ladi va shu o'rinda Luiza, mana shunday kayfiyat bilan biz ishtirokchimizni sahnamizga chorlasak qarshi emasmisiz? Albatta, Guldiroz qarsaklaringiz bo'lsin. Marhamat. Mirkamol, salom. Mirkamol. Biz ishtirokchilarimiz sahnaga chiqqandayoq kayfiyatini so'raymiz. Chunki kayfiyat har doim insonni o'sha ish unumiga ta'sir qiladi. Kayfiyatingiz qanday? Alo. Alo. Unda juda ham yaxshi. Rukzakda nimalar bor? Kubiklarim. Kubik rubiklar. Umuman kubik rubiklar insonni xotirasini charxlaydi deyishadi. Ha, to'g'ri. Bu rostmi? To'g'ri, rost. Rostmi? Ha. Qoyil. Bunga kim sizni o'rgatgan? Men o'zim o'rganganman. Yo'q. O'zingiz. Ustozim yo'q, o'zim o'rganganman. Demak, bugun bizning ishtirokchilarimiz o'zlari iqtidorli ekan, ustoz ko'rmagan iqtidorli bolalar. Yoshligingizdan qiziqishingiz bo'lgan, demak? Yo'q. Unga 6 oy bo'ldi qiziqishimga. 6 oy. Qisqa muddat ichida, demak, kubik rubiklarni qisqa soniyalar ichida yig'a olasiz. Ha. Umuman, bilamiz, kubik rubiklarni ham ko'plab turlari bor. Bor. O'sha 4-talik deymizmi, 8-talik yoxud piramida ko'rinishidagi. Umuman, bugun qaysi yo'nalishda bir iqtidoringizni namoyish etmoqchisiz? Birinchi bob uchkuchi yasab beraman, keyin qolgan hamma kubiklar juri a'zolariga bermoqchiman. Ular biz berib, keyin men hammasini bitta yasab bermoqchiman. Rekord natijangiz qanday? Bizni tomosha qilayotgan muxlislarimiz ham aynan bu yo'nalishda ishtirok etib o'zini qobiliyatini namoyish etmoqchi bo'lishib qolishadi. Shaxsiy rekordim 16 sekund, o'rtancha vaqtim 24-25. Nechtalik kubikda? 3-talikda. 3-talikda. Demak, qarsaklarga arziydi menimcha. Mirkamol, bu ko'rsatuvdan oldin qaysidir ko'rsatuvlarda yoki musobaqalarda ishtirok etganmisiz? Yo'q, xudo xolisa kuzda bo'ladigan bo'lsa, soyinovaniya Toshkentda bo'ladi. Demak, omad tilab qolamiz sizga. Demak, tomosha qilamiz. Marhamat. Mana biz oldimizga o'sha kubik rubiklarni yoyib qo'yishga ham muvaffaq bo'ldik. Qaysi biridan boshlayapmiz? Birinchi bobdan boshlaymiz. 3-ga 3. Demak, Luiza, keling, qo'lingizdagi planshetni menga berib turasiz. Siz yaxshilab aralashtirib bering. Shunaqa burilib turish kerak. Albatta, chunki xolasiz burilib turaman. Chunki ranglarni balki ko'rib qoladi, qaysi joyda qanday ranglar borligini. Ishtirokchimiz shu yo'sinda bir ma'lumotga ega bo'lmaslik uchun teskari qarab o'tirdi. Lekin Marufxo'ja, yoshligimda juda ham ko'p harakat qilardim. Va kubik rubiklarni buzib ham qo'ygansiz. Hech qachon buzib qo'yganman, to'pa-to'ri sindirib ham qo'yganman. Sizning qo'lingizdan boshqa nima ham kelardi demoqchi edim, lekin menga 15 sekund berib turasizlar, men buni qarab yodlab olishim kerak. Ranglar qayerda joylashganligini, marhamat. 15 soniya. 15 soniya. Shunchaki 15 soniyadan so'ng biz aynan shartimizni boshlasak bo'ladi. Tayyorman. Yig'ishingizga necha soniya kerak bo'ladi? Yig'ish uchun biz hozir rekord natijani o'rnatishimiz kerak. Ishtirokchimiz tayyor bo'lsangiz, tayyorman. Hakamlar, vaqtga qaraymiz. 1, 2, 3 hali ketdi.
Qarsaklar bilan olqishlatamiz azizlar. Chindan da hayajonli. Ko'zlarim molekula bo'lib ketdi. Siz harakat qilmay o'xshamaydi. Yes, bo'ldi. Vaqt 36 sekund. Bravo! Sonia. Guldiroz qarsaklaringiz. Xo'sh, o'zingiz ko'zlagan natija qayd etildimi? Qayd etildi. Ha. Xo'sh, keyingi bosqichda qaysi bir kubik Rubikni? Hammasini. Demak, ayni choq men hakamlarimizga yuzlanaman. Mana bu qoladi. Yo'q, buni ham beraveraman. Buni ham beraman. Ha. Demak, marhamat hakamlar. Yaxshilab shakllarini buzib berishingiz kerak. Albatta. Ranglarni. Bir kamol, bu yerda kubik Rubiklar ko'p, chalg'ib qolmaysizmi? Yo'q. Bu chalg'itmaydimi odamni? O'rgangansiz-ku kubik Rubiklarni ham terishni. Sinfingizda menimcha sizga havas qiladigan insonlar ko'plab topiladi. Bor. Qaysi fanga ko'proq qiziqasiz? Matematika bo'lsa kerak. Yo'q, uncha emas. Uncha emas. Yo'q. Qaysi fanga? Tarixga bo'l. Tarixga? Xorijiy tillarni o'rganishga imkoniyatingiz qanday? Xudo xolisa mashinadan boshlamoqchiman. Ingliz tili menimcha. Ha, ingliz tili. Umuman maktabda baholar qanday? 4, 5 yoki Albatta hozir 4 5 yaxshi. O'zingizga o'xshab 3 ham olib turasizmi? Hammasi. Siz meni ko'rmagansiz. Uchingizni ko'rganman. Hamma baho bor. Hamma baho bor. Hamma baho bor. Bir ham bormi? Yo'q, yo'q. 2 dan boshlanadi. Juft sonlardan boshlanadi, to'g'rimi? Luiza. Demak, hozir hakam hay'atlari astoydil chalkashtiryaptilar. Uni yig'ishdan ko'ra bilasizmi, yig'ishdan ko'ra buzish ham qiyin ekan. Bu umuman menga begona lekin. Buzishga ko'proq vaqt ketadi menimcha. Shunaqaga o'xshaydi. Kubik Rubik chiqqanda biz ham qiziqqandik, lekin bunaqa chempionlik yig'ishga imkoniyat bo'lmagan. Shaxsan hech qachon yig'a olmaganman. Oxir asabim buzilib, ochib tashab, keyin to'g'rilab qo'yardim. Mana hozir 3-ta, demak 6-ta, 8-ta kubik Rubik, to'g'rimi? Necha soniyada yoki necha daqiqada buni yig'ib bera olasiz? Uzoq bilan 8 minut yoki 6-7. Uzoq bilan 8 minut. Markomil, mirror block ham bor-a menimcha. Mirror block ham. Aynan u qanday bo'ladi? Shakli shamoyil haqida biroz gapirib bering. U ham xuddi shunaqa uchkuch, faqat uni buzganingizda shaklini o'zgartiradi bu. Demak qiyofasi kvadrat ko'rinishda qolmaydi. Shu o'rinda aziz teletomoshabinlar, bir ma'lumot 97 xil mana shunday kubik Rubiklarni turi bor. Siz ham ijtimoiy tarmoqlar orqali buni yig'ishni o'rganmoqchi bo'lsangiz, bemalol harakat qilsangiz bo'ladi. Faqatgina bu borada rang tanlash qobiliyati, eslash va shu bilan birgalikda ichki Nilufar opa menimcha o'zlari hozir yig'yaptilar, hech chalkashtirganga o'xshamayapti. Demak, hakamlarimiz tayyor. Markamol, lekin bu safar aniq qiynalasan. Juda qattiq buzdim men. Maydalari qiyin ekan-a, mana bunisi qiyin ekan. Yo'q, mana bunisini qarang. Biladi bu. Mana bunisini qarang. Menimcha yulvani bitta-bittadan terilsa kerak-a, yopishtirib chiqarsa kerak. Qo'yil, mana bu. Tayyor bo'lsangiz, biz vaqtni inobatga olamiz. Boshladik, qarsaklar azizlar. Va nihoyat! Yettita kubik Rubik tayyor. O'z ranglarini aks ettira oldi. Xo'sh, hakamlarimiz qanday fikrdalar? Marhamat. 7-ta emas, 8-ta. 8-inchini tushib ketmaganida уже tamomlayotdi. Shuning uchun mana bitta 8,5 minut ichida 8-ta kubik Rubik yig'di. Bitta savolim bor. 6 oy bo'ldi dedingiz-a? Nima turtki bo'ldi mana shu mendan qiziqish uyg'onishiga? Men bir kuni yangi yildan oldin akamning o'rtoqlarining uylariga boruv dedi. Dam olib kelgani. O'shanda akamning o'rtoqlarining ukasi kubik bor edi.
من کرب قلودم این آلودم مثلا یه قزق سان ده خان قزق من دودم ده شنای که من یه بیرارد له شنای که من کت قزقش ممکن ده تلگرام لده از مزند کت گروپ آن زمان چه سرینوانی لو یوش درام زین ده شو کزد کت سرینوانی بوده دیما که تلگرام در مقاله ده خام کانال لارینگیز بار هم بار عجایب مسابقه قدر خام تشکیل ترده قایل طالب اکی تلفن دیگه اویل لر بارو ها او قزغراق می آکی بونی یغش بو قزغراق بو قزغا بو این ایندیگونه عکس ده شو نظرمده شو بوسه کیری قایل قالیبدی قایل اند بیز دورمیز باشقا بیز باشقا دور بالالارمیز بیزا لیکن بونگه بونی یاساش چون بیر تفکرده جودا شارخلانگان نمسی بولیش کیری حالاتی بولیش کیری قایل قایل قالدم چونکی بیزی هیجانلاندیردی بیز بونگه خیرخواه بولدیک یاردم بیرماقچی بولدیک حتی bittasi buzilib ham ketdi agar shu buzilmaganda o'ylaymanki ko'zlangan maqsadga yetishardi lekin baribir ofarin qarsanglar do'stlar lekin albatta hayajonni ham inobatga olish kerak hayajon bo'ldi va ozgina Mirkamolga nima deydi xotirjamlik yetishmadi shunday ekan buni to'g'ri tushunish kerak albatta gulzor qalsak chalib qo'yamiz shahvoz Mirkamol bunga hozir insonda qanaqa qobiliyatlar kerak bo'ladi bir aytib o'ting Мунге албатта логика болиш керак, қўли тезлиги болиш керак и мелка моторика болиш керак. Рангларни эслаб қолиш. И тезлик реакция. Ақл тез. Тез. Унисини билмадим, ака. Мана мисол учун ман Мухим хотира бўлса керак. Мана шу майда кубик рубикларга қараганда кўзларим ола кула бўлиб кетди, тўғрисини айтсам. Ҳар хил ранглар аралашиб кетди, лекин буни йиғиш Siz ki yakında durursunuz. Uzakta durup bizi kozumuz kamaşıyor. Doğru peki, bilesiniz mi? Ben bunlar sana eti aldım. Aynen istirakçımız ne? Bana şu halatki yandaşı oldu. Uçta yönelik işledi. Mesela bana şu kursatkiç barmağı bilen baş barmağı yukarı kısmını yıksa. Aynen bana bu kolgen barmağlar ham pastan, ortadan halatını bir malal baş karıp durdu. Bu paralel ravişte o şey, bana şu halatını bacarış, cüda bir kıyın. Hakikatten de kıyın. Karsakiler azizler. Afarin Mirkamol. Sizga cheksiz minnatdorchilik izhor etamiz. Qay darajada bizni hakamlarimizni lol qoldirganingizni esa so'nggi xulosada bilib olishimiz mumkin. Bizda esa 3-chi ishtirokchi monitorga yuzlanamiz. Marhamat. Navbatdagi ishtirokchimiz Kamoliddin. Kamoliddin, orzularingiz qanday? Katta bo'lsam men vazir bo'laman. Mening mashinam Lamborghini bo'ladi. O'o, qoyil. Siz mashinalarning markasini bilasizmi? Ha, 100 dan ortig'ini bilaman. Demak, sizni aynan shu borada sinovdan o'tkazamiz. Marhamat. Lamborghini mashinasi menga juda ham yoqdi. Lekin ishtirokchimiz bugun mana shu avtomashinalarni rusumini qay darajada ajratib bera oladi? To'g'risini aytsam, milliy avtomashinalarimizni markalarini bilaman xolos. Lekin hozir mana shu ishtirokchimizning chiqishidan so'ng o'rganib olsam kerak. Ishtirokchimizni baralla qarsaklar bilan qarshi olsak. Marhamat. Kamoliddin, salom. Assalomu alaykum. Nimaga Lamborghini mashinasida shunday sahnamizga chiqib kelmadingiz? Katta bo'lsalar albatta ushbu mashinaga ega bo'ladilar, to'g'rimi? To'g'rimi? To'g'ri. Nimaga aynan Lamborghini mashinasi? Chunki Lamborghini hammadan tez mashina. Tez yuradi. Hammadan, masalan, kimdan? Odamdanmi? Yo'q, mashinalarni aytmoqchi, to'g'rimi? Keling, biz shu o'rinda ishtirokchimizni ko'p savollar bilan qiynamaymiz va mana bu monitorga yuzlanamiz. Kamoliddin, tayyormisiz? Tayyorman. Qani ketdik, nomlari? Bu Acura. Alfa Romeo. Aston Martin. Audi. Audi. Топ-топ. Bentley. BMW. Bugatti. Buick. Cadillac. Chevrolet. Citroen. Daewoo. Daihatsu. Dodge. DS. Ferrari. Fiat. Газ. Genesis. Honda. Infiniti, Lamborghini, oh. Lancia, Land Rover,
Lexus. Lincoln. Maserati. Menimcha keling aziz tomoshabinlar, yakunlaymiz, qarsaklar. Kim o'rgatgan? Yo, siz ham o'zingiz. Mana dadasi o'rgatganlar ham bor ekan-u. Dadangizni orzuyilardagi mashina bormi yoki ular ham hali orzu qilyaptilarmi? Mashina bor. Nima mashina? Lada. Katta buyuk inson bo'lib ketsangiz, menga masalan Lexus rusmi yoqadi, olib berasizmi menga ham? Ha. Endi esa biz hakamlarimizga yuzlanamiz, ishtirokchimiz ushbu markalarni aytayotgan davrda adashishga yoki xatoliklarga yo'l qo'ydilarmi? Marhamat. Kamoliddin hamma markalarni to'g'ri javob berdi. Hamma mana biz o'tirib hayron bo'lganimiz bir xil logotiplarni Honda, nam Hyundai'ni juda qiyin-da. Shunga qaramay to'g'ri javob, to'liq javob berdi. Marhamat, Tolijon aka. Ota o'g'lagan-da bu. Dadam o'rgatgan deyapti-ku, ofarin. Avtohavaskor sifatida qoyilman. Hammasini to'g'ri taqsimladi. Didi ham yaxshi yigit ekan, Lamborghini yaxshi ko'rsatdi. Va demak, va'da berib qo'ydingiz ayol kishiga. Qanaqa mashina sovg'a qilasiz Luiza opangizga? Lexus. Jipi, jipi menga yoqadi. Shahboz, fikringiz bo'lsa marhamat. Afarin. Qancha vaqt ichida o'rgandingiz endi shuni mashinani? 5 vaqtda. Qancha vaqt? 5. 5 yil, oy yoki 5 kun, 5 soat, 5 minut? 5 kunda. 5 kunda? 5 kunda. Sizga tashakkur izhor etamiz. Nima bo'lganda ham biz hayratda qoldik. Sizchi aziz tomoshabinlar. Demak, diqqatingizni ortimizda turgan monitorga qaratib qolishingizni iltimos qilamiz. Итак, передо мной стоит следующий участник гитарист. Представьтесь, пожалуйста. Меня зовут Арсений. Что вы сегодня нам покажете? Песня называется «Солнечный зайчик». Ну, сыграйте. Стройная, милая, самая в мире счастливая. Можно вашу гитару? Я тоже хочу поиграть. Ha, azizlar, dasturimiz davom etadi. Biz ishtirokchimizni Guldiroz qarsaklar bilan kutib olamiz. Marhamat. Arseniy Lanin. Arseniy, привет. Как дела? Нормально. Как настроение? Нормально. Ты круто выглядишь. У тебя такая крутая гитара. Гитара, да. Да. Вы готовы? Да. Слышу голос из прекрасного далека, голос утренней серебряной росе. Слышу голос и манящая дорога, кружит голову, как в детстве карусель. Прекрасная и далека, не будь ко мне жестока, не будь ко мне жестока, жестока, любовь, а чистого истока. Прекрасная и далека, прекрасная и далека, я начинаю Арсений Ланин. Чындан да беқиёс күйни тараном этияпти. Сизге ёқяптими? Албатта ёқди, лекин озгина Арсенийда ҳаяжон бор, бозгина сезилияпти. Лекин нима бўлганда ҳам ҳаракат қиляпти. Бу энг асосиси. Қани охиргача эшитайликчи, нима бўлар экан? Ҳакамларимиз қандай фикр билдиришади? Марҳамат. Прекрасная дорога.
Браво! Бурные аплодисменты! Арсений, ты большой молодец. Арсений, кто тебя научил петь? Я занимался в церкви, и меня там научил Сергей Владимирович. Это на госпитале находится. Ой. Круто. Поаплодируем. Хош, сізге манзур болды ма? Очығын айтын. Торысын етсам, менге жүдәм яқты, лекен азген Арсений да хаяджан болды. Ну, бұл екен албатта таби халат. Хурматли хакемларымызды үзлен ауыз. Чүнкі мақобатли сахнаның оша хаяджаны салабатта албатта болшы анық. Менге хам мақол келді. Хакемларымыз қандай фикірділер? Арсений, я так давно не слышала эту песню. Это великолепная песня. И спасибо твоему педагогу, который выбрал эту песню для участия в сегодняшнем конкурсе. Петь одновременно и играть – это очень сложно. Это все понимают. Единственное у меня такое маленькое пожелание. Ты хочешь в будущем кем быть? Доктором. Ой. Доктором. Ты знаешь, из врачей барды – музыканты очень много существует вообще в мире. Дай бог, чтобы у тебя твоя мечта реализовалась. Но музыку ты бросать не будешь. Нет, не буду. Голос выразил все. Абсолютно. Но лицо тоже, наверное, немножечко нужно поработать. Вот сейчас ты улыбнулся. Уже была как-то реакция. А во время песни ты не улыбался и никак не реагировал. Вот это маленький минус. А так великолепно. Молодец. Арсений, твои пожелания родным и близким? Есть пожелания? Да. Хоп. Какие пожелания? Чтобы они были здоровы и счастливы. Еще? И поддерживали даже кто им не родной и не близкий. Браво. Золотые слова. Рахмат. Демак, әзістері тамаша білер, мана шындай ауж нұқтады дастырымызны давам етірамыз. Хозыр есі бізді біраз мусиқи чекініш. Мархамат! Қарсакілер, әзізлер! Лола, сізге чексіз ташаккүр ісхар етамыз. Мархамат, ортамызда тұрып оласыз. Бұл сізге. Бұрны аплодисменты! Лола, келің, яқындан танышып оламыз. Мархамат, өзіңіз хақыңызды кәпіріп берің. Менің есімім Лола. Мен хореография олей мәктәбді. Тақсыл оласыз. Біламан, нафас етішмейіпті, чүнкі бұндай қаракетлеріні емін еркен бәжарай өткенді, әлбәтті бұндай қолат болышы анық. Нема үшін, әзіз сәрі томоша білдер, әжойы партияны ғоқы болдық. Аңлап ет олмайдыкен болсаңыз керек. Хозыр есі, келін, әзіз мұқтарама қызлар, мониторге үзденамыз, сақнымыздан шық кетмейміз, шетір оқтыры боламыз. Ва мониторда іштірокшымызны өзі қақыдагі малымотлары акс етеді. Мархамат! Набатыгі іштірокшымыз 5 ашты. Мархамат, өзізді таныштырын. Мен бақшыға барамын, 5 аш. Атым Мұхаммед Амин. Аяғым үшіде лизгін кеге ойнайма, шын көрсәт берім ақшыма. Йоғы, аяғы үшіде ойнасы болады ма? Онда сахнада көрамыз. Лола, бекерге біз сізіні дастырымызге тәкліп етмегенміз, чүнкі әжойып егітіміз, яғни Мұхаммед Амин қазір аяғыларына үшіде сіз кәбі Оша қаракетлеріні бәжірады, фақат кіне оша грузинча рақс намайыш етеркен. Біргелікті бақа береміз. Хозыр есе олар тайор болып, сахнымызге етіп келгеніге қадар. Умуман, мана шу аяқ үшіде юрыш қаракетлеріні өзләштіріш үшін қанча вақт кетішіні телетомоша білерімізге айтып берсәңіз. Умуман, нетті ел? 8 ел. 8 ел? Оқыш кере, профессионал. 8 ел. Вот, Лола, я в детстве мечтала всегда стать балериной, но не судьба, не получилось. Ну, это, знаете, это трудно, вот честно говоря. Конечно. Вот вы такая худая, вы какие-то диеты, наверное, держите, да? Соблюдаете эту фигуру, да? Или нет? Ну, на самом деле, многие... Честно, только честно скажите. Многие держат. Бранча, манашу харакетлярна органиоткен пайтингизни стайлик, ойогларна учуда... Юрей өткеніңізді, ойоғыларыңіз менімше қайрылышы, яқыт жарақат алышы, анық қолат болып әкс етеді. Умуман, ана шындай қолатлар болген мұ сізді? Әлбатты, шынақы қолатлар болады. Ман, шынге... Өргенген сіз. Умуман, оғыл боларына ойоғыны үшінде үргенлік өрген мұ сіз? Ха, көрген ма. Көрген сіз. Лизгин кәді. Лизгин кәді. Біз қам бүгін 5 яшлы кішкен тойымызны мана шындай қаракетлеріні яна бір бар сізге намайыш етамыз. Әгер яқса хакемларымыз білан біргелікті фікірлер білдірсәңіз болады. Мархамат қаршы оламыз бізді Мұхаммед Амин Зокиров. Кәйфетіңіз яқшы ма? Ха.
Zor mu? Demak sizga omad tilaymiz. Zor ekan. Qarsaklaringiz bo'lsin. Barakalla Muhammadabin. Bilasizmi, Luiza, men hakamlarning fikrini so'rashdan oldin birinchi bo'lib Loladan fikr bilmoqchi edim. Lola. Lol qoldingizmi? Ha, molodets. Menga yoqdi. Talant bor. Talant bor. Rahmat. Marhamat. Ну здесь профессиональная балерина. И насколько я разбираюсь в балете, пуанты, вот хаза курсили, Лола на ойогда пуанты. Ахарды гипс бар. Уще гипске ойогны учиде турады. Ойоларыны хамасыны буклап. Уще биште бармағыны учиде, ма бу каттым пулды, шахнады. Сахнады юрды. Ойоги орым яптым. Umumam o'rmayaptim. Muhammad Amin, bu bunga kim o'rgatgan sizni? O'zim o'rganganman 3 yoshligimda. 3 yoshligida. Hozir necha yoshsiz? 5. 5 yoshmisiz? 2 yildan beri ushbu harakatlarni bajarasiz. Oyog'ingiz lat yemagan. Tolibjon aka. Qoyil. Haqiqatan mana shisha o'ta silliq bu asosda oyog'ini uchida turish oson emas. Beshta panjalarini bukib olib, yigitcha bu qanaqa musiqa o'ynadingiz hozir, bilasizmi? Qanaqa tushdingiz, qanaqa musiqa bu? Bizningki. Kafkascha. O'zimizni milliy musiqalarga ham shunaqa o'yna olasizmi? Xuddi shunaqa qilib. Keyingisida o'ylaymizki, keyingi sahnalarga chiqqaningizda shu oyog'i uchida tizzalar bilan qo'llar harakatida anjanchasiga ham o'ynaysiz. Anjan pol. Kayfiyat bilan. Kayfiyat bilan. Sahvos. Muhammad Amin, menga harakatlaring juda ham yoqdi. Senga omad tilayman. Zo'r. Shahboz, bilamiz sportchisiz, uyingizga borganda bunday harakatlarni bajarib ko'rmang, tavsiya etmaymiz. Shu o'rinda aziz seriya tomoshabinlar, sizlarga ham boisi ushbu harakatlar bizning ishtirokchilarimiz tomonidan bir necha yillar o'sha mobaynidagi mehnat evaziga hosil bo'lgan. Va biz ko'tarinki kayfiyatda davom etamiz. Navbatdagi ishtirokchimiz, marhamat. Navbatdagi ishtirokchimiz Oydin. Oydin, sochingiz juda ham uzun ekan. Bugun nima qilamiz? Soch o'ramiz. To'g'ri topmandi. Qana qilib o'ramiz? Aylantirib o'ramiz. Yoniga atirgul qilamiz. Men yana rasm chizishga, to'qishga va ingliz tilini o'rganishga qiziqaman. Ingliz tilida bironta narsa aytib bering. O'zim haqimda aytib beraman. My name is Oydin. My surname is Jamaldinova. Our family is not large. My father is teacher at college. My mother is a computer programmer. Qoyil, sizni ichkariga kuzatib qo'yamiz. Demak, ishtirokchimizni kutib olamiz. Marhamat, qarsaklar azizlar. Bilasizmi, o'sha sahna ortidan ishtirokchimiz yetib kelguniga qadar ular haqida ma'lumot beradigan bo'lsak, juda ham iqtidorli qizga o'xshaydi. Siz ham soch o'rishini, turmaklashni bilasizmi? Soch o'rishini, turmaklashni bilaman. Ko'pincha nima deydi, o'sha go'zallik saloniga bora olmasam, o'zim chochlarimni qilaman, lekin choch o'rishga kelsak, shu uchtali o'rishi mumkin, chochim undan ortiq menimcha qo'limdan kelmaydi. Oydin, salom.
Assalomu alaykum. Kayfiyatlar qanday? Yaxshi. Yaxshi. Menimcha siz Namangan viloyatidan tashrif buyurgansiz. Aynan qaysi tumanda istiqomat qilasiz? Namangan shahrida. Namangan shahrida. Demak, bizga yordamchi kerak bo'ladi, shunday emasmi? Yoki Luizani sochini o'ramizmi? Yo'q, yo'q. Lekin keling, sizda ajoyib bir turmak sizga yarashib turibdi. Lekin biz Sadoqat Eshmurodovani studiyamizga taklif etamiz. Marhamat. Taklifingiz bo'lsin. Oydin, siz o'zingizni sochingizni ham tirmoqla olasizmi? O'ra olasizmi? Ha. O'zingizni sochingizni ham? Ha. Qoyil. Sadoqat. Xush kelibsiz studiyamizga. Demak, hozir qisqa tanaffusni amalga oshiramiz, undan so'ng esa jarayonga kirishamiz. Qarsaklar azizlar. Mana ishtirokchimizga alohida studiyamizning bir burchagidan joy ajratdik va Sadoqat Eshmurodovani hozir o'zgacha bir qiyofaga keltiradilar degan umiddamiz. Umuman soch turmaklash borasida ham bizga ishtirokchilarni yetib kelishi bu albatta serqirra o'g'il-qizlarimizning borligidan darak beradi. Hozir esa mana bu faylni hakamlar sizga beramiz, chunki ishtirokchimizning ijodiy ishlari bor ekan. Oydin, liboslar ham chizar ekanlar. Tomosha qilishingiz mumkin. Demak, Luiza, aynan hakamlarimiz bizning ishtirokchimizning ijodiy ishlarini tomosha qilguniga qadar biz monitorga yuzlanamiz. Sahnamizdan chiqib ketmaymiz, chunki keyingi ishtirokchimizni ham taklif etishimiz mumkin. Marhamat. Navbatdagi ishtirokchimiz Qashqadaryo viloyatidan tashrif buyurgan. Marhamat, tanishamiz. Men Xusayn Zayniddin, Qashqadaryo viloyati Qamashi tumani 19-chi maktab 3-chi sinfda o'qiyman. Yoshim 14. Kelajakdagi orzuim jahon rekordidan 1-chi o'rinni olish. Zaydin, bugun nima qilamiz? Turnikda aylanaman, 100 yillik maratava. 150 marta? Men bir marta ham aylanamas edim. Unda sahnada davomini ko'ramiz. 150 marotaba. Turnikda aylanish harakatlarini bajarish. Siz ushbu harakatlarni qoyil maqom bajarasiz deb eshitganman. Menmi? Qayerdan bunaqa yolg'on gapni eshitdingiz? Chunki men bajara olmaymanda. Shunga. Lekin men qo'shnimdan siz aylanishingizni eshitgandim. Bir marta ham emas. Bir marta ham emas. Lekin keling azizlar, ishtirokchimizni ko'taringki kayfiyatda qarshi olamiz. Marhamat. Marhamat. Zayniddin, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kayfiyatlar qanday? Zo'r. Demak, biz shu o'rinda studiyamizda jonli turnikni yasab olishimiz kerak. Qanaqa bo'ladi, bilasizmi? Hozir ko'rasiz. Qarsaklar bilan ikkita yordamchimizni taklif etamiz. Marhamat. Demak, hakamlarimiz sanashga tayyor bo'lsangiz, biz 1 2 3 deymiz-u. Saloqni boshlaymiz. Qani ketdik. Qani ishtirokchimizni sanog'ini birgalikda studiyadagi ishtirokchilar bilan tomoshabinlarimiz bilan sanaymiz. 1 20 21 26 20 Qarsaklar bilan olqishlab qo'yamiz. Albatta, bu sport turi bilan yoshlikdan shug'ullanish kerak. Ellikta bo'ldi. Qarsaklar, davom etamiz. Bravo! Yerda Oydinni ham ishlari yaxshi ketyapti. Zayniddin Oydinga ilhom beryapti. Yuring birgalikda tomosha qilamiz.
Oydin ishlar qanday ketyapti? Bejirim. Menimcha Zayniddin sizga ozgina ilhom beryapti. Soch turmagingiz yaxshi chiqadi deb o'ylaysizmi? Yaxshi chiqishiga umid qilyapman. Umid qilyapsiz. Oxon yetdi. Yana 3ta. 98. Zayniddin biz siz bilamiz 99. Harsela, oxirgisi. Yes! Bo'ladi. Maladets. Bo'ldi. Tam berdik. Qo'limizni ko'tardik, tam berdik. Zayniddin, sizga cheksiz minnatdorchilik izhor etamiz, yordamchilar. Aziz teletomoshabinlar, hurmatli xonimlar va janoblar, siz ham sog'lom hayotga qadam qo'ymoqchi bo'lsangiz, unda badan tarbiya mashg'ulotlari bilan shug'ullaning va sportni o'zingizga oshno bo'ling. Tolibjon aka, nimadir demoqchimisiz? Qashqadaryoning qayeridansiz? Qamash. Tandir go'sht yeysizmi? Ha. Lekin umuman yog' yo'q-ku badanda. Chunki aylantirib yuborasiz-da. Afarin. Ko'sti emasin, juda zo'r. Shu biz o'zbek yigitlari shunaqa bo'lish kerak-da. Biz sizlarga bularga ishonamiz-da. Yurtni himoya qiladigan yigitlar shunaqa bo'lish kerak. Hatto turnikda ham, yerda ham yurganda osmonda ham uchib ketadigan yigitlar bo'lish kerak. Osmonlarga uchib ketadigan. Xuddi shunaqa yigit ekan, sog' bo'lsin. Necha yoshdan buyon shug'ullanasiz bu turnikda? 8 yoshdan. Hozir necha yoshsa? 10 yoshdasiz, ha? Ha. Tushunarli. Rostini aytsam, Marxo'ja aka, men bunaqa mashqni 25 marotaba qilaman, ko'p qilsam, lekin to'g'risi bu bola 50 ta ko'pi bilan qilsa kerak, bu prosta gap bo'lsa kerak, 150 ta hazil bo'lsa kerak deb o'ylagandim, lekin 100 ta qildi, 150 ta qilishiga ham ishonaman. Gap yo'q, qoyil qoldim. Omadim bersin. Demak, bu yerda Oydin ham o'z ishlarini bitirib qoldilar. Bo'ldimi? Demak, tayyormiz, marhamat. Demak, qarsaklar bilan ishtirokchimizni ishini kutib olamiz. Demak, mana soch turmagini ko'rishingiz mumkin. Kichkinagina sumochka qaltdan beri qarab turibmizlar-da, taro chiqyapti. Boya aytdim-ku, sehrli sumochka. Hamma narsa bor ekan ichida. Xuddi professional o'xshab, juda chiroyli qilib qo'ydi, rahmat. Menimcha yigitlarimiz fikr bildirishdan yiroqdalar. Sizga bizga bir narsa qo'shimcha qilmoqchiman. Sumka masalasida Zo'r TV'da garderob degan ko'rsatuv bor. Shunda aytiladi. Dunyoda ayollarning kichkinagina sumkasidan kattaroq narsa bo'lmasa ekan deb o'ylanib yurdim. Bu mana shu isboti bo'ldi hozir. Juda chiroyli. Oydin, sizga rahmat aytamiz. Sadoqat Eshmurodovaga ham minnatdorchilik izhor etamiz. Marhamat, studiyamizdan joyingizni egallaysiz degan umiddamiz. Aziz teletomoshabinlar, orziqib kutilgan damlar tobora yaqinlashib bormoqda. Biz esa keling, Luiza Guldros qarsaklar og'ushida 7 nafar ishtirokchimizni studiyamizga chorlaymiz. Qarsaklaringiz bo'lsin. Qarsaklar, marhamat ishtirokchilar. Yetti nafar eng iqtidorli ishtirokchilarimiz desak, adashmagan bo'lamiz. Marhamat. Marhamat. Keling aziz tomoshabinlar, hakamlarimizdan fikr eshitamiz. Marhamat. Juda qiziq bo'ldi, qiziqarli bo'ldi. Hammasi bir-biridan ajoyib. Kimgadir birinchi o'rin, kimgadir ikkinchi o'rinni berish o'zi qiyin, hakamlik qilish qiyin bu o'rinda. Hammasi o'zicha jismoniy yoki kimdir tafakkuran, kimdir ijodiy jihatdan qobiliyatli ekanligini ko'rsatdi-da bu yerda. Kim? Kim? Bugungi ko'rsatuvni g'olibi Mirkamol. Kubik Rubik. Bravo. Mirkamol. Mirkamol, bir qadam oldinga chiqasiz. Rahmat sizlarga kattakon, meni tanlaganingiz uchun. Men bunga bir hafta tayinlangandim. Bu juda oz muddat. Muddat. Men o'ylamagan edim meni tanlashingizni. Kattakon rahmat sizlarga. Albatta. Ishtirokchilarimiz 6 ta qoldi. Aynan ulardan biri final bosqichiga o'tishi kerak.
faqatgina ovoz berish yo'li bilan. Siz ijtimoiy tarmoqlarda hamda Telegramdagi maxsus botimiz orqali aynan ovoz bersangiz bo'ladi. Namoyish etilyapti. Marhamat, ovoz berishga kirishing. Итак, в телепрограмме «Индиго» кульминационная точка. Если вы хотите принять участие в конкурсе, то мы вас ждем. Албатта, біз сізні күтіп қоламыз. Іштияқыңыз болса, мархамат, бізнің сырлы майданымыз мехманы болин. Шында емес ма? Албатта, демек, азиз ханымлар ва жанаплар, көрсатуымыз якуланы барар екен, сізлерге бір нәрсен айтмақчымыз. Біз сіз азиз мухлислар білен хайрлашмаймыз, фақат кіна дейдар сары көрш көнче деп қоламыз. Яна көршамыз, оман болин. Саламат болин.